Assalomu alaykum muhtaram kuzatuvchim, salomatmisiz? Xayrli kun bo'lsin. Turib Petrovich Redkin degan narsani bilasizlarmi? Turib Petrovich Redkin shu bo'ladi. Turibni eng foydali tomonlarini o'zlaring ham bilasizlar. Yana bir eslatyapman-da, haligi dunyo tashvishlari bilan bo'lib, turib deyish ham esimizdan chiqib qoladi-da, vaqti bemahal. Koreyada o'zini oq turupi bo'ladi-da, har bir ovqatida shu oq turibni salat qilib ovqatga qo'shib yeyishadi. Salat qilib ham, ovqat ichiga pishirib ham, xomicha ham har xil yo'nalishda turib yeyishadi. Shuning uchun ular sog'lom, menimcha. Shuning uchun aytyapman, sog'lom. Bu aniq bor narsa, haqiqat. Shuning uchun biz oldin ko'p yer edik, hozir yemay qo'ydik. Hozir hamma yeriga uzum ekib, turib ekmay qo'ydi, kam, ekkanlar ham kam. Eksilgan bu Rossiyaga jo'natamiz. Asli shu turib o'zimiz organizm uchun juda foydali. Hamma infeksiya, balg'am, mana yiring hammasini haydovchi narsa mana shu turibni o'zida bor demoqchiman. Turibda saqlangan shunaqa moddalar. Shuni eshitgansizlar o'zlaring ham, yana bir eslatyapman-da. Shuni hali asalga uni ichini o'yib asal solib ham yesa bo'ladi deyiladi-ku. O'zini ham kunda ham yeyveringlar ovqat bilan. Bu xolesterinni yo'qotadi, qondagi infeksiya hammasini haydaydi. Iltimos ulardan shu o'zlaringni ko'zinglaringni oldidagi eng arzon bo'lgan biz ona zaminimiz, ona tuprog'imizda yetishtirilayotgan foydali narsalardan tanovul qilinglar. Shu hali dori, har xil narsalar ichishdan oldin birinchi o'rinda shu turibni ko'p yegizdirib har kuni ham. Hozir men Koreyada 3 yil yashab keldim-ku men. Shu turib yeganim uchun hali o'zini oq turibini aytayapman-ku, hammasi sog'lom. Shuning uchun biz ham yeylik. Yoqimli ishtaha bo'lsin. Osh bilan ham yeylar, suyuq ovqat bilan ham yeylar, har kuni ham yeyveringlar. Non bilan ham yeyveringlar. Quruq non bilan turib yesalaring ham hech narsa qilmaydi. Baraka topinglar. Hech kimlaring kasal bo'lmanglar. Ilohim hammaga sog'lik tilayman. Xayrli kun bo'lsin, hammalaringa salomat bo'linglar.